oldimizda turgan kunlarimizni taqozosiga ko'ra ba'zi bir masalalarni aytib o'tishni xohladik. Inshaalloh, demak, biz hozir Zulhijja oyida hozir bo'lib turibmiz. 9-chi kuni, dushanba kunimizga hafta hisobiga to'g'ri keladi. Arafa kuni. Yuqorida biz aytib o'tdik, Alloh subhanahu va taolo dinni mukammal qilib bergan kun bu Arafa kuni hisoblanadi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-aya, mana shu oyat karima, demak, Arafa kunida nozil qilingan. Alloh subhanahu va taolo dinni mukammal qilib berdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hadisda, demak, Arafa kunini ro'zasi o'tgan yilgi va kelasi yilgi gunohni kechirilishligiga, mag'firat qilinishligiga sababchi bo'ladi dedilar. Demak, hech bo'lmasa Zulhijja oyida ro'za tutmagan inson mana shu kunda ro'za tutsam, dushanba kuni, hech bo'lmasa bir kungini ro'za tutsam, Alloh subhanahu va taolo gunohini kechiraman deb turibdi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bashogatini berdilar. Gunohi kechiriladi. Arafa kunida qilinadigan duoni suyukliligini hammamiz yaxshi bilamiz. Arafa kuni duo qiling. Alloh subhanahu va taolodan duo qilib so'rang. Allohga bu kunlarda ibodat bilan yaqinlashishlikka harakat qilaylik hammamiz. Bu kunlarni odoblari, bu kunlarni, demak, sunnatlari, mustahablarini orasida, demak, takbirlarni ko'paytirish. Zulhijja oyi kirishligi bilan o'z aslida sahobalar takbir aytishardi. Ibn Abbos, Ibn Umar radhiyallohu anhumolar va hokazo. Suq bozorlarda yurib takbirlar aytishardi. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. Bu mutlaq takbir. Moshinada ketyapmizmi, takbir aytib ketavering. Nomahramga qaramaysiz. Birovni so'kmaysiz qisib qo'ygani uchun. Birovga g'azab qilmaysiz. Musiqa eshitmaysiz. Takbir ayting. Mutlaq takbir. Va demak, inshaalloh dushanba kuni bomdod namozidan boshlab, bomdod namozini farzidan keyin, demak, har bir namoz 5 vaqt namozni farzidan keyin assalomu alaykum va rahmatulloh, assalomu alaykum va rahmatulloh deb ikkita tomonimizga salom berganimizdan keyin farzda o'rindan turishdan oldin, demak, takbir aytiladi. Mana shu ko'rinishda Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd vojib hisoblanadi. Aytmagan odam qasddan tark qilgan odam gunohkor bo'ladi. O'rindan turib qolib sunnatga turib ketib qolsa sohit bo'ladi. Shuning uchun hushyor bo'lamiz. Bomdod namozidan boshlanadi Arafa kuni, dushanba kuni. Demak, undan keyin hayitni 4-chi kuni. Tashriq kunini 4-inchisi, demak, dushanba bo'lsa, seshanba hayit kunimiz bo'ladigan bo'lsa, chorshanba, payshanba, juma kuni. Demak, kelasi juma kunini asr namozigacha aytiladi. Asr namozi ham qo'shib aytiladi. Oxirgisi kelasi juma kunimizni asr namozigacha, asrda ham shu takbir tashriq aytiladi. Farz namozidan keyin sunnatga turishlikdan oldin Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. Erkaklar ovoz chiqazib aytishadi. Erkakka ovoz chiqazib aytish sunnat bo'ladi. O'zi vojib amal, ovoz chiqazishimiz sunnat bo'ladi. Ayol kishi esa jahri aytmaydi. Ayollarimiz ham aytadi. Ayollarga ham uyga borib o'rgating. Ayollar ham aytishadi, faqat ular maxfiy aytishadi. Dushanbadan bomdod namozidan boshlab, inshaalloh, demak, Arafa kunini avvalgi ibodatdan, namozidan boshlab turib takbirlarimizni, takbir tashriqlarimizni boshlaymiz. Inshaalloh biz yana qurbonliklar haqida gapirishlikni xohlagan edik. Xudo xolisi hali unga yana fursatimiz bo'ladi. Dushanba kuni va o'sha hayit kunlarimizda, hayit namozlarimizda ko'proq urg'uni o'sha qurbonliklarimizga taalluqli bo'ladigan masalalarga, mavzularga qaratamiz. Demak, alhamdulillah bugun diyorlarimizda qurbonlikni niyatini qilgan, qurbonlik qiladiganlar juda ham ko'p. Alhamdulillah. Alloh subhanahu va taolo ziyoda qilsin, xalqimizni hayotini bundan ham farovon qilsin. Alloh subhanahu va taoloni ibodatiga dunyoyimizni ayamasligimizni, Alloh subhanahu va taoloni noroziligiga bir chaqani sarflamasligimizni Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Alloh barchalarimizni bugungi kunlarni barakotlaridan, Zulhijja oyini har bir kunidan, Arafa kunini barakatidan, Yawmun Nahr tashriq kunlarini har bir barakotidan bahramand bo'lishligimizni va bu kunlarda ibodatlar qilib Allohga yaqinlik hosil qilishligimizni va gunohlarimiz bizdan mag'firat qilinishligini Robbimiz Alloh taborak va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.